Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Boysun tumani Obi mahallasi 8-son davlat maktabgacha ta'lim muassasasi yonida bizlar. O'tgan oyda 14-iyun kuni ushbu chiqindilar olib ketilma atrofga badbo'y tarqatib 180 ta bolalar bog'chasi tarbiya qilinadigan bog'cha atrofida har xil infeksiya tarqatishi mumkinligi haqida video murojaat qilib o'tgan oyda 14-iyun kuni berganimizdan keyin mutasaddi tashkilotlar kelishibdi-yu bu yerda mana aka chiqindi uchun mo'ljallangan joyni buzib bizga umuman kerak emas bu narsa deb mana bu ahvolga solib ketishibdi. Barakalla sizlarga. Juda ko'p juda to'g'ri muammoni yechibsizlar. Mana bugungi ahvol. Hech kim qaramaydi. Shu yerdagi fuqarolarni aytishiga qaraganda buni obi mahalla raisi boshchiligida bu yer buzilganu lekin chorasi ko'rilmagan. Hech qanaqa konteyner yoki idish olib kelib qo'yilmagan. Bugungi kunda 8-son davlat bola maktabgacha ta'lim muassasasida 180 ta bola mana shu ko'chadan o'tishadi. Mana shu ko'chadan o'tishib mana key 20 qadam ham chiqmaydi bolalar bog'chasiga. Mana 20 qadam beqa bolalar bog'chasi 180 ta bolalar tarbiya qilinadi bugungi kunda. Tuman toza hududga nima deymiz? Barakalla. Zo'r yechim topibsizlar. Buzdirib tashab. Ko'rib turganingizdek, mana shu mutasaddi tashkilotlardan yordam so'rasak, kim nima deydi? Muammoni yechimini topish o'rniga uni battar qilgandek tuyulyapti nazarimda. Bu mantiqsizlik. 2 hafta oldin video syomka qilib murojaat qilgan joyimizni mana bugungi kunda buzib tashlashgan. Buni qanday tushunish mumkin? Ushbu holatni tegishli mutasaddi tashkilotlar o'rganib, tegishli mutasaddi tashkilotlar o'rganib, qoniqarli yechim topib berishiga umid qilib video murojaat qilyapmiz, boshqa ilojimiz qolmadi.